Barcha barchaga assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun ko'pchilik talab istaklari ko'radi desak ham bo'ladi. Dishtog'lar ahlan so'rashgan edi. Bugun Marg'ilon shahrida ish bilan bo'lib turibmiz. Shu bahona mana sizlarga syomka taqdim etish harakat qilaman. Marg'ilon shahar kombinat bozoridan. Aytib o'tganimdek, Marg'ilon kombinat bozori dishtog'lar qatori 5-chi do'kon. Asroyjon ukamiz, mana nima xizmat bo'lsa kelib, mana shu do'konga tashrif buyursangiz, xudo xolasa arzon qilib berishadi. Bir boshdan mana tanishtirib o'tsangiz. Ajoyib chiroyli mana bu stollar. Qandonlarimizni to'rttalik. Bular 200 ming narxi. 190 ming beramiz. Komplektda nima narsa bor? Bu to'rttalik. To'rttalik. Aylanadi. Aylanadi. Stol odam. Shuna narsalar mo'jallangan. Aylanadi? Bu aylanadi. Ajoyib chiroyli. Ya'ni shirinliklar qo'yib. Shirinliklar qo'yib tasdiqlanishi kerak bo'ladi. Nonlar. Bularimiz 230 ming so'm. 230 ming so'm. 230 ming so'm. Ya, shu tasdiqlanishi. Tipastigilarchi mana komplektda. Komplektda 9 talik. Bular 480 ming so'm beryapmiz. Bitta katta vazasi, ikkita o'rtachasi, oltita qannoni bor kichkina. Bu tepadagilar ham shu komplektda. Komplektda kiradi. Komplektda chiqadi. Komplektda chiqadi. Qancha puli? 9ta bo'ladi. 480 ming. 480 ming so'm. Bunisi chi mana? Shu bu yanbarsa. 480 ming. Tepadagi shu komplektda. Buni rangi ozgina to'qroq ekan-a bu. Ha, rangida farq qilar ekan ozgina. Hop, piyolalarchi mana, piyola, chinnilar. Piyolalarimiz endi sifatiga qarab, har xil sifatda bor. Nimalar? Hammasi Toshkentniki, o'shada. Bular bor 3.5 ming so'mdan, bular bor 4 ming so'mdan. 4 ming so'm. Bular bor 5 ming so'mdan. Ha, 4 ming so'mdan 5 ming so'mdan. Chinnilarimizchi? Ya'ni Toshkent piyola degan Toshkent ikkalasi ham Toshkent ekan, endi sortida farqi bor. Chitinadagida, chaqiradagida shunaqa sifatda. Hozir yaxshi sortidan. Yaxshisi mana ular. Ha, piyola chinni komplektda bular. Yaxshi sortidan shu. Piyolasi 4 ming, chinnisi? Chinnisi 7. Ha, piyolasi 5 ming, chinnisi 7 ming dedingiz-a? Ha, piyolasi 5 ming buniki. Nariga 4 ming. Choyniklarimiz hozir mana ular bor, 14 ming so'm. Mo'lar va 10 mingdan endi arzonroq ko'rinadi. 10 ming so'mdan 14 ming so'mda. 10 ming 14 ming. Tepadagi vazalarimizchi? Vazalarimiz 50 ming so'mda. 50 ming so'mda, standartda tepadagilar hammasi. Endi bular standartdagi arzonroq 35 ming so'm. Ha, mana tepadagi vazalar. Vazalar 35 ming. Choyniklar. Choyxona choyniklarimiz-a. 5.5 ming ana? 5.5 ming. 5.5 ming. Ular fasoni boshqacha ekan. Fasoni boshqacha, o'sha 4 ming nik edi. 4 ming? 4 ming nik edi donasi. 4 ming. Bu ham Toshkentdagi yaxshi narsa. Fildasini boshqa fasoni. Kichkina tarov kechamaydigan bor ekan. Tarovkalarimiz, ularimiz 2.5 ming tarovka, mana 3.5 ming tarovka, katta kichigiga. Tovoqlarimiz endi mana kattaroqlari bor. 15 ming so'mdagi manularimiz bor. 13 ming so'mdagi. 15 ming so'm, 13 ming so'm. Nariginlarchi? Manularimiz bor 7 ming so'mdagi. 7 ming so'mdagi manular. 8 ming so'mdan. Ularimiz 11 ming so'mdan. Kichkina 8 ming so'm, kattaroq 11 ming so'm. 11 ming so'm. Manularimiz bor 8 ming so'mdan. Alyumin baklarimiz bor. Alyumin baklar? Nech pul? Ular endi kattasi 450 ming, kichkinaroq 400 ming, 250 ming so'm. 50, 40, 30 litr. 50, 40, 30 litr. Alyumin bochkalar-a bular? Ha, alyumin bochkalar. Mana ularingiz-chi uni sirliklari? Sirlik navlarimiz 40 litrliklari, 260 ming so'm, 32 litrliklarimiz 230 ming so'm. Bu qulpnoy narxi bor qancha? 260 ming so'm. 260 ming so'm, tushunarli. Endi pastdagilaringiz-chi? Pastdagilarimiz 160 ming so'm. 150 ming qilib beramiz. O'sha rossiyski nabor hammasi rossiyaniki. 3 ta nabor bo'ladi. Uchalasi. Shu katta kichik. Kastrol kechalar. 150 ming qilib beramiz. Pastdagilar chiqadi, to'rttalilar. Bularimiz hammasi bir xil, 30 ming so'm. Mana qulpnoy narxlar 30 ming so'mdan donasi. Mo'lar. Donasi 30 mingmi? Ya'ni balantroq. Kattaroqlarimiz 33 mingdan. Mana shular hammasi O'zbekiston mahsulotlari. Shuna 5 litrliklar endi. Bularimiz 45 ming so'mdan. 7 litrliklarimiz 48 ming so'mdan. Mo'lar mi? 48 ming so'm. Xo'p, mana choyniklarimizchi? Choyniklarimiz mo'lar bor 58 ming so'm, mo'larimiz bor 60 ming so'm.
2000 so'm. Ha, litri ko'proq chiqilar buni. Litrida bir xil, Rossiya, Ukraina. Ha, Rossiya, Ukraina. Sifati deyarli bir xil buni. Qancha dedingiz buni? Buni 60000, 8000, 2000 so'm, Rossiya. 2000 so'm farqi bor, deyarli bir xil. Bularchi mana. Bular uni 50000 so'm, 55000 so'm. 55000. Bu melaxona, ichi qora bo'ladi, nakib, hali suv qaynaganda oq bo'ladi. Bu choynakda ichi shunaqa bo'lmaydi bu. Bularimiz endi oddiy choynak. Oddiy choynak. 50000 so'm. 50000 oddiyroq. Kichkinasichi mana. Kichkinasi mo'llar ham endi Ukrainaniki, bu ham toza narsalik uchun 48000 so'm sotilyapti. Mo'llarimiz bor 40000 so'mdan, mo'llarimiz bor, bular ham 40000 so'm. Endi damlaydiganlar o'zida qimmat yo'q. Ajoyib chiroyli ekan bular. Mana cho'michlarimiz bor endi 28000 so'm. 27000 qilib beryapti. Biz Rossiyaniki yaxshisi, O'zbekistonniki bo'y 22000 so'm. Rossiyski 27000, O'zbekistonniki 22000. 22000 so'mdan. Toqarachalarimiz. Mana rossiyskilarimiz 40000 so'm. 40000 so'm. 4 litrli, 5 litrli tagida oqlarimiz bor. O'zbekistondagi 25000. 25000 so'm. Mana 3 litrlilarimiz bor endi. Bular hammasi O'zbekistondagi. 22000 so'm. 22000 so'm. Arqada ajoyib patnislar bor ekan, yaltirab turgan. Ular nabor 170. Nabor. Qanchalar? 170000. 170000. Eng kattasimi, kichkinasimi? Kichkinasini bor. 3 vat nomi? Ha. Shunarlik. Nariga donaliklarimiz bor endi. 50000 so'mdan. 50000 so'mdan. Endi naborlar, turli naborlar. Mana 220000 so'm bo'lyapti. 220000. Ha? Mana shu nabor. Cho'mich, papir, choyni, jon, choynik. Qancha? 220000. 220000. To'ralasi 220000 bitta naborda. Mana rangi bu ham shu nima, to'g'rimi? Yo'q, u qorasi bitta qimmatroq yuradi. 290000 so'mga to'g'ri keladi. 290000 so'm. Rossiyskim bular? Ha, rossiyskim. Rossiyskim. Bu choynaklar narxichi? Bir xilmi? Choynaklarda adlenning narxi bor, ular 68000 so'm. 68000 so'm. Paqirlari 90000 so'm. Paqirlarimiz 90000. Demak, alohida ham olinaveradi, shuna? Alohida ham. Alohida ham bor ekan. Sariq ko'klar bor, 65000 so'm. Svetilniklarimiz qanchadan? Svetilniklarimiz aka 40000 so'm. 40000 so'm. Paqirni o'zarda endi mana sariqlar 65000. 65000 so'm. Ha, paqirlarimiz 65000 so'm. Xo'p, zamzam suv quyadigan mana idishlarimiz qancha ekan? Zamzam suv quyadigan sarig'ini 220000dan baholaydi, 200000 qilib berilyapti aka. Aha. O nariga yonidagilar bor, 170000 aytib, 160000 qilib berilyapti. Mana shu naborda? Aha, nabor. 6 ta bunkasi, 1 ta patnis, 1 ta choynak. Tortnitsalarimiz endi 6 ta tarelkasi, 1 ta katta tovog'i bor. Ular 50000 so'm qilib berilyapti. 6 ta tarelka, 1 ta tovog'i. 6 ta tarelka, 1 ta tovog'i. 4 uchun ham ular? Ha, 4 uchun. Qancha dedingiz? 50000 so'm. 50000 so'm. Mana bakalchalarimizchi? Bakalchalarimiz 6 tasi 32000 so'm. 6 tasi 32000 so'm. Toza narsa yaxshi. Pasdagilar, rumkalar. Bular turetskiy vakallar 40000 so'm. Komplekt 6 taligi. 40000 so'm. 40000 so'm. Arzonroqlarchi mana buni yonida. Bular 24000. 24000. Oddiy vakallar. Oddiy vakallar 8000dan. 8000. Bu joyda mana qoshiqlar komplektda. Qoshiqlar 135000. 135000. Mana komplektda hamma narsasi bor. 12 tana qoshiq, toshqichcha, vilka. 135000. Pichoqlarchi, keramik pichoq. Pichoqlar, keramik pichoqlarimiz bular 65000 so'm. 65000 so'm komplekt. 3 ta pichoq. Qaychi. Qaychisi. Ha, 4 ta ekan pichoq. Pichoq 4 ta ekan. So'zi to'g'ri ekan, qaychisi komplekt. Tepadagilarchi mana. Pichoqlarimiz atsafkasi bilan 200000 so'm bular. 200000 so'm qaysi biri? Bunisimi yo bunisimi? Ikkalasi ham bir xil. Ha, 200000 so'm. 200000. Bular 200000 so'mdan aytdim. 180000 qilib beraman. Bu ham pichog'i, qaychisi? Qaychi. Pastavkasi bilan. Qaychilari ham bor ekan. Chaqilgani ham bor. Uni mikserlarimiz, blenderlarimiz. Mikserlarimiz kichkinasi 55000 so'm. 50000 qilib berilyapti. Kichkinasi qaysi biri? Ashu oqi. Oqi. Kichkinasi nariga kattaroqi 100000 so'm. 95 qilib berilyapti. 95000 ham qolgan. 90000. Sokojimal qaychi? Sokojimal 150000 so'm. 150000 sokojimal. Choynaklarimizda shu birinchi turganimiz 95000, keyingilar 120000 so'm. Xo'p, kattasi 95000 so'mmi? Birinchi turgani 95000. Ha, birinchi bardovisi 95000, keyingilar 120000 so'mdan ikkalasi. Qolgan ikkalasi 120000 so'mdan.
O, şu kabgın naborlarımız çi? Kabgın naborlarımız, Nariyal'dan birinci durgenin 75 mi? Kızıl saflı. Kızıl saflı, 75 mi? 75 mi? Ortası da 150 mi? Nariyon, bu tamamen 65 mi? 65 mi? 6 tane nabor var? 6 tane. 6 tane nabor. Kabgır, çumuç. Termizlerimiz et orası nakını? Termizlerimiz 7 kilo, 25 mi? 30 mi? Aha. Nolarımız 40 mi? 50 milsin, 60 milsin, 70 milsin. Litreye karar. Ne farkı var orada? Bu oradaki litremizden 2 litrelerimiz 58 mi, 3 litrelerimiz 75 mi? 75 milsin. O nikilleri ki? Orta da 3 tersi. Ben 2 litrelerimiz 50 milsin, 3 litrelerimiz 55 milsin. 55 milsin. Plasmasalilerimiz var, 33 milsin kattası, 28 milsin küçükler. Plasmasları? Plasmasları. Ne oldu? Geldik geldik saat nakı neydi orası? Saat nakı karış neyse 95 misin? Nereki okumuz 120 misin? 120 misin? Bana yumalakları? Yumalakları 65 misin ya 75 misin? Katta küçük. Katta 75 misin ya? Katta 75 misin? Küçük neler için? Küçük neyse orzalığı ne oldu? 12 misinden. Nerekiyle 15 misinden. Nerekiyle 18 misinden. 18 misin. Harxili bor. Kottasi 120 ming. Kottasi 120 ming. 120 ming narx aytilyapti. Hozirgina yo'q. Qattiq beriladi. Keyingilarimiz 45 ming. 45 ming. Ikkalasi. Keyingi ikkitamiz 40 ming. 40 ming. 40 ming. Qolganlari hamma 35 ming. Ha, bundan keyingilari hamma 35 ming. Chekkasi 35 ming. Ha, eng chekkada 35 ming, eng oxirida kichkinasi 30 ming. 30 ming. Kozonlarımız, manu firmalarımız, zeptörük firma yakışısı 170 misin, 160 misin, 140 misin? 140, 160, 170 misin? Hatta 170 misin ha? Molarımız var 180 mi? Razmeri yaparaktan 180, 170, 160, 150, 130 en küçük nasıl? 130 en küçük nasıl? Kanaka materyal değil bunu? Bu da keramik. Keramik. Ha, TQ miydi yani? Mano rasis kelamim qozonlar. Bu 130 misin, kichik narsa. Keyin bu 150 misin, 170 misin. Eng kattasi qancha? 170 misin. 170 misin. Eng kichik narsa? Eng kichik narsa 130 misin. 130 misin. Bu katta bu xonali gazlarimiz 130 misindan, nargisi 120, 135 misin. Bu shisha oynali qozonda chirmeni ham yaxshi chiqyapti. Shularning 120 misin. 120 Küçükken iptalliğiniz için? Bu 50 milyon. 50 milyon. Bunun için? Bu 155 milyon. Elektrik için. Hürmetli abonelerimiz bana. Merhaba, kombinat bozardan. İşte oğlan dükkanıdan siyon kendisine hayatı yetip kaldı. Nahna abonelerimizle karşı çıktı. Dükkanı ile ayıp ettik. 5. dükkan. Merhaba, şahat kombinat bozor. 5. dükkan. Bemel o taşları diyoruz. Şimdi aslında da sabah işlemi yükün. Hemen hemen iyi rahmet. Sağ olun. Yine görüşürüz.